Mana жүк bir keldi. Боковой загрузка. Ötken sizlarga deydim боковой bu ştorkani. İçmedim. Rulonlaqın. Raqtin yeni gerek parolon o'xshagan. Shu hozir buni keyin до конца cho'p olgan keyin oqsidikni bog'lash kerak ekan. Mana boshliq yuklarni Yevropada bosdi. Endi buni qanday bosdi desanglar mana karshik besotidi. Kichik imom shuncha qattiq qanday sig'dirdiki deydim. Kichik ekanda. Hop, basishga ko'p. Hop, tushdi. Geldi. Mana shunda yukni bis bo'ldi. Mana oxirgi eshikni o'ttirdim. Chiqib bog'lab qo'ydim, u yoqqa ketmash uchun. Shu mashina hammasi bor yo'qi, 2,5 tonna bo'ldi. Endi biqinni yepib, shu bilan dokumentlarni elib yo'lga mangmiz. Mana dokumentlarni oldim. Menga keldi. Mashinaning nomerini naqazma VGM 42 pritsepning LRR 799 Menga 4 qitim VGM 42 86 23 grafa semerida qo'l qo'ydi. Keyin o'zimizning pechati bo'ldi. Ana 23 bir pechat qo'yamiz firmaning va 17 ga. Dokumentga buni endi surat tushirib sizlarga ko'rsatib, surat tushirib disponentga aytayman. Disponent ko'rib tekshirib durust bo'lsa bo'ldi manglaydi. Şunun bilen biz yo'lga qarab chiqamiz. Mana aytdim. Taxograf hisoblayman. Ko'ringlarmi? 31 minut molotok ko'ringlarmi? Molotokda ishlaginim. Buni qanday qo'yishlar? Mana buni bosganda birni. Ko'ringlarmi? O'zgardi. Kровать, inная работа, молоток. Buni mashina o'chirib, keyin qo'yish kerak. O'chamay qo'yib qo'ysanglar, mashina o'chaganda avtomatim kроватьga turib qoldi. Şunun bilen o bir bo'ldimi? Mayda zadание bizniki. Mana загрузка. Mana загрузканы отметить как задание выполнены. Keyin mana выгрузка. Bu hem zadание, hem navigatsiya. Bunda basamiz. Keyin navigatsiya marshruti ko'rdinglarmi? Shuni basamiz. Hozir bu грузить qilyapti. Грузить qilgandan keyin biz ma'lumotlarni kart. Ana bu сообщением keldi. Mangdab chiqatılayım. Germaniyaning ichida. Göstey. Почтёрка ma'lumotga 72-trassa bilan keyin 9-trassa bilan menib
Nürnberg'dan o'timiz mana. Germaniyaning shaharlari keyin 6 uchimiz. 6dan Heilbronga berib 81-trassaga tushib avtobanda 81-avtoban. Mana yukni aparadigan Mellike. Oberndorf degan mahalla. Shu yoqqa mangimiz. Kilometrajnasi biroz mang'andan keyin ko'rsatdi. Shunday bokovой погрузканы o'zinglar ko'rdinglar, ko'rsatib o'tib ketdim. Mana mashsaq biz basimiz Yevropada. Shtora bo'lsa, ref bo'lsa, kofer, terma bo'lsa tok aqsinlar. Bizning bokovой двухсторонний крышадан басыланба и aqsidan басыланба. Shu endi mana shu zadaniyani qanday kelganini ko'rdinglar, dokumentlarni ko'rsatib o'tib ketdim. Endi asta yo'l qarab mang'ayli. Men kechasi akşam 12 da boshlagandim. Hozir taxografda 12 bo'lsa, vaqt уже 11 bo'ldi. 23 soat bo'ldi. 11 soat bo'ldi. 13 soat средний ishlasam, и vaqtim mang'an ездовой o'zi уже bugun 6,5 soat men o'tgandim kechikchim. 9 soat mang'andek bo'lsam, 2,5 soat, 10 soat mang'andek bo'lsam, 3,5 soat mang'an. Shuning bilan bugungi men ham tugaydi. Ma'qul, endi asta riming totalda mang'ayli. Endi yo'lda qiziq narsalar bo'lib qolsa, videoga tushirib yana qo'shib qo'yma. Shu buni ya bo'lmasa keyingi videolarda tushirib tatib o'tib ketma. Tabiat yomon yoqibdi menga. Sizlarga-chi yozinglar kommentariyada. Havo biroz tutuq. O'tgandek yerda kuniga 10 ketib kun chiqib, 10 ketib men uyg'ondim. Yevropadagi yo'llarni, ishlarni o'zinglar ko'rayotgandek, shu biroz farqi bor. Endi keyingi mana hozir temamizni o'tib ketaylik deb, Yevropadagi dalnaboy bilan bizning dalnaboyning qandaq farqi bor va undaq savollarga kelganda endi farqi xilla bor. O'zinglar ko'rayotgandek, mana Yevropada taxografni ko'rsatib o'tgandim, vaqt bilan ishlaydi yoki shu taxograf bilan. Bizde bo'lsa endi xohlagan vaqtda minib va xohlagan vaqtda vodiylar to'xtab demini oladi. Shuning uchun endi bu yerga kelganda bizda yaxshi yenikchilik deb aytsak bo'ldi. Bu yerda endi unda qilmaydi masalan. O'zining vaqtini qanchada boshlasa, oyog'igacha chiqarish kerak vaqtni. Masalan endi o'tib ketaylik deb men soat atiyaligi soat 7da şimdi başlasam standart endi vaqtim 13 soatdan qo'shsak 8gacha bo'ldi. Endi parkovkaga kelganda bo'libmi Germaniyada soat kechasi 5dan keyin o'rin tepish endi qiyinroq. Endi 8gacha bo'lib qoldi mening ishim masalanda so'g'inimi keltiganda, masalaga keltiganda soat 8 уже
орын тепиш қиынарақ болды. Бұл проблемаға айланышқа башында. Шуныңға нисбәтән водитель мәсәлән әттигәнлеге вакытыны сменасына саат 7-8дән кейін ичеп қалса, у кәшқұрыңғыча ойлынды қайедін вә қандақ орын тапымен деп бір күн кешем ойлынып машинада жүрді. Орын тапам деген сөз енді режимni bozdi deb shu bilan shtrafga ilinasiz. Endi ikkinchi tarafi yük. Endi yük kelganda Yevropada yaxshi. Yük masalan Yevropada застрахованный. Shuning uchun Alloh endi saqlasin, ko'yib ketamdi, cho'kib ketamdi, u yoqdan водитель endi xotirjamroq. Nima desanglar уже yetib ketdim. Yük endi застрахованный. Endi bizningki bo'lsa aytmay endi qo'yay, uni endi o'zinglarmi bilasizlar. Shu bu yerga kelganda endi Yevropada yaxshi. Endi uchinchi tarafga o'tsak, remont. Remont kelganda Yevropada hattoki chaqnimi yo'lda yolg'iz almashtirishga ruxsat yo'q. Endi yolg'iz deganim politsiya kelib almashtira olamsan deb so'raydi. Ha desangiz, yo'lni yepib turdi, almashtirib bo'lg'icha endi. Yo'lni yapqandimi, ito keng yo'l bo'lsa, mumkinchilik bo'lsa, endi yepib turdi. Endi tamdaq nasional yo'li bo'lsa, endi yepib turmaydi ular. Ya evakuatorni chaqirdi, ya bo'lmasa aytar ashliq bir foydali ishlarni qo'llanadi. Endi yo'q desanglar, servis kerak deb aytsa, servis chaqirib berdi. Endi servis kelganda mushu yaqinda gruppaga tashlabdi, endi qirg'iz yigitlari gruppaga tashlabdi, birining ashliq chiqi yerilib ketib servisini chaqiribdi. Servis endi kelib o'zining zapaskasidagi pritsep turganda, shuni qo'yib bergani uchun 1,5 ming yevro pul olibdi. Masalan 1,5 mingga undaq chaqning ish kuchini yaxshi chaqlarni yeyotgani bo'ldi, yepgan. Shu endi 4-chi yaxtni endi qarashsak, stabilnost deb qo'yaylik endi buni. Ishqa va oylik kelganda endi u yoq, endi Yevropada yaxshiroq. Nima desanglar, ish bormi, yo'qmi? Oylig'inglar masalan ketaverdi. Endi minusini o'tib ketsak, har doim, har qachon bir oyga keldinglarmi, bir yilga keldinglarmi, водитель endi mashinada o'zining vaqtini o'tkazdi. Mashina endi ish o'rnimi mushuning ichida, oshxonasimi mushuning ichida va yotoqxonasimi mushuning ichida. Короче, 3 в одном. Penthouse da qo'yaylik. Своеобразный. Shuning bilan Yevropadagi ish bilan bizdagi ishning ayrimasini aytib o'tib ketdim. Balkim bir ikki narsalarni aytishga unutib qolgandiman. Uni endi Yevropada ishlab yurganlar водительlar endi kommentariyaga yozib qo'ya, bundaq yerlar bor deb. Endi ibaqadagi yuqorida aytgandek ish o'rnimi, yotoqxonami, oshxonami, водительning shu kabinda degandan keyin yangi savol tug'iladi endi sizlarda. Navbatda endi qayerda yuyinib, qayerda tomoq yeysizlar degan savolga kelganda, endi yuk bosgan yerlarda, ko'pincha yerlarda, yuk tushirgan yerlarda o'zlarining dushlari bor. Endi yet bo'lmay qolsa, Germaniyada 3-4 yevro turdi dush. Fransiyada bo'lsa, zapravkalarda bika, biroq bika deb hamsizlar shekar bo'ldi. Suv issiq qolmay qoldi g'aybiroqlarda. Endi bizning endi men ishlayotgan yerda endi shukr alhamdulillah bazıga berib turmiz. Endi u yerda kirjiydigan mashin va uning ustida sushilka bor deydi. Mashinga tashlab qo'yamiz kirlarimizni. Dushim bor, dushga kirib chiqcham, angicham yuvib turdi. Unki uni sira sushilkaga tashlab etsak, 1,5 soatning ichida quritib chiqadi, tayyor. Haminim. Shuning uchun endi bizda u yoqqa kelganda yeni kerak. Endi boshqa водительlarimiz bor, endi cho'ng firmalarda oylab uyga qaytganda biraqli keldigan ba'ziga shunday firmalar bor. Endi ular bo'lsa endi yo'lda shu ashaq firmalarda yuyinib va kirlarini ya mashinaning ichida yuyib, ya bo'lmasa shu platniy avtoxof deb qo'ydi Germaniyada. Shu avtoxoflarda 3 yevrolarga kirlarni yuvib berdi. Tomoq kelganda endi yana ayrimisi bor. Xeyli ayrimisi bor. Masalan, Qozog'istonda, O'zbekiston, Qirg'iziston va Rossiyaga chiqqanda yo'lning ishkil qanotlarida oshxonalar bizda ko'p to'ldirib turadi. Shuning uchun bizning shoferlarimiz kirib to'xtab
degan tamog'ini yeb va yo'lini davom etib ketaverdi. Bizda deb bu yerda Yevropada undaq yo'q. Shundan boshqa bo'lsimi arsida yo'g'on parkovkalarda McDonald's, KFC'dan boshqa hech nimasi yo'q bo'ladi. Va qandaq go'sht uni bilmaymiz. Shuning uchun o'zimizga tamoq yetishga to'g'ri keldi. Har bir shoferning mashinasida tamoq yetadigan gaz plitasi bor, balonchiklarim bor. Shuni produktlarni o'tganki videodagidek produktga berib go'sht yilib, endi biz jukat pastayn yuradigan bazaning qishida va jukat atadigan yerda turklarning alhamdulillah magazini bor, do'koni. Shu yerlarda endi kal go'shti, qo'y go'shti halol magazinlari bor. Shu yerda yilib shunda qilib tamoq yetib ishlab yurimiz. Endi tamoq kelganda har doim yetadigan vaqt bo'lmaydi, biroq yerib kelib to'xtab qolamiz. Çay shu so'qamet qilib ya bo'lmasa tuxum bosim qo'yib qashlaydi. Shundaq umr kechiramiz. Shuning uchun uyning tamoqlarini va nonlarini bakmo bu yerda siyg'inib ketasiz. Yevropada mana bundaq voditellar bor. Asta mengib algonga chiqib toza yetib kelganda besib oldi bu. Mana spust bo'lsa qo'yib turma. Podyomda chiqamadi-da, ya крупный подъем bo'lsa затяжной o'tib ketadi. Mana qo'yib edi, mening mashinam уже speedometri 100 yetib keldi. Qizg'inamdu, ishonmayman shunaqa odamlarni. Kruizni bir skoroskda tushirsa asta o'tib ketganda bo'ldi 2-3 minutning ichida. Mana taxografni narushat qilib turib, hozir chiqyapman-da. Odamgarchilik ba'zilarining nahiya kelganda 0. Mana oldimizda kamera bor ekan. Kameragacha o'tib ketib qoldim. Assalomu alaykum. Yamir qaytam. Aziz qarindoshlar, mana bugungi bosgan rulonimizni degan yeriga yetib keldik. Inshaalloh 5 kilometr qoldi. Alhamdulillah techaman yetib kelyapmiz. Shu mashaq bir yerga bilmadim, Türklerning firmasimi ekan, qarsam firmaning nazvaniyasini Oğuz deb turdi. Hozir berib ko'rib baqaylik kimlarki u yerda. Mana bir kichkina bir mayliga kirib keldik. Kichkina mayli bo'lsa-mu, bundaq magazinlar bo'ldi-chu, spetsializirованный Honda, Suzuki, Volkswagen seriyasi bor ekan. TÜV degani bilan Texas motor. Magazinlarni masalan bizda cho'ng shaharlarda oldi. Eto magazinda mancha hozir olmaydi bizda. Endi taraqqiy totdi. Bulardagi mellada totib mashinalar bor. 950 metr qoldi, 1 kilometr. Через 400 метров держитесь правее. Так, bunu son tarafımızdan Netta продуктовый magazin. Germaniyaning magazinlari. Cho'ng parkovka bor ekan. Shaxsiy o'xshamamda, shaxsiy ekan. Ko'rzo'yda kirishga bo'lmaydi deb sizdan qilib qo'yibman. Держитесь правее. Yetib keldik. O'ng tarafda bayqatgan bo'lsanglar, qizil bo'yoq bilan yozib qo'ygan harflar Oğuz deb. Workstrasse. Вы приехали на место. Mana rampalar bor ekan, rampada tushirdan o'xshamamda bular. Bismillah. Alhamdulillah yetib keldik. Cho'ng emasga, kichik firmaga. Shuni endi to'saqlik qilmaydigan bir yerga to'xtatib ofisga kirib dokumentlarni beray. Nima deydi? Kutdimdi ya falancha bir yerga berib tushirmiz demdi. Hozir men keyin birozdan keyin tushirib o'tib ketman, qayta tushirganimizni ko'rsatib. Mana to'xtadim, biqinlarini endi ichib tayyorlab choygacha qo'yay desam,
Şimdi gelip meyde orası şey ki zачем давай чуть назад сзади выгружать будем деп. Şimdi yenik düğülüp mayak çıkarıp hemen Ival'na karı bile deydi. Şu tekim yaxşı oldu. Bakımdaki stойкаларını iyi otamaydı anlar. Bu bolsa hazır sordum. Машиналарның обшивкаларга, сиденьларга кылган рәхкә бу поролон. Арсы да яна гукланып тыгып, шуның белән мәйдә клей тыгып һәр төрлек заказларны принимать кылып килгән. Ана көсөп китей. Канакны дигез. Жуатмыз. Мәйдә нүгелеп чыгып берәт. Ипиник бу. Икардын шикталлап ипик бар. Вот такая работа в Европе, да, поедет. Мен де постоянно киімін алмаштырып тұрмса, киім чаң болып қалды жұмырса, қаңашқа рабочий киімден еп жүр шекілді. Şu, кейін базы тәрәпке чақырып атыды, енді ішәді ұшақ түшеклер бар, по месту покатайшы деп нөгін диспетчер қыз жазған деп. Базы болсақ, енді душ, стиральная машина, кірлерін жүйіп, раз кейін әті білмеймін, енді қайға өтеді, может быть, Швейцарияға өтейдім ке, Швейцарияға өтеді, енді выходной күлдері, дәміш күлдері базыда өткізіме. Şu, Kenya'nın çöp ötkeydim. Мына çöp болдық жүкіне, енді біраз тазалайтын, машины постоянно тазалап тұрмсақ, для себя жүк басқан адамларға приятный пак прицеп қойып басқан. Ол бір кішкенше машин тазалмайды алам ба, басқан яқамайды прицептің ішіне. Ондақларға енді жүк атмайды. Наоборот, выговор испеді, я болмаса тазалап кетеді, я болмаса штраф испеді. Şu açsaq yerlerim var. Biz постоянно bir şeyge reis qilgan ekan, sal chang o'qasa тазалап turmiz. So'ngda har bir koroblarning qoldiqlar qilib qoldi. Unda nakleyka qo'ydim ki. Seda подписали, да? Да, да. Спасибо. И решаем. Все там. Окей, спасибо. Уже документlarını koyup gösterdik dedi. Bu kadar süpürüp, молодец al kişi. Yani soğuk, çilek, musurunu bulanlar, fazla konuşalım. Ben şu rahmet nakademlegi. Kaç yaşındaki людей. Şu azım hazırlayın. Ана документларны еп алдым, ЦМР. Бұл ЦМР әнді бұлат толтырып әді, өзіміз толтағаннан кейін емір қитім көсіп өткейтіме, қайеге қандақланы. Обычны вейді ғой, әнді түшіндірілған мана мәйді жүк басыған адрес, ішкенсі жүк түшірдіған, үшіншісі әнді индекс қайеге түшірді. Кейін төртіншісі просто ашу шәрні, я мәліні езіп өткейді. Мәйді 17-ші графады болса машының прицепі ve прицеп машинаның номерлері. Мәйді шу принадлежащий фирма, заказчик. Мәйді печать өзіміздің. Мен қойдым, көсеттім. Мәйден болса 43 роллы деп ес қойыпты. Салмақ 2 тонна 697 килограмм. 3 тонна сәлетім әткені. Мәйді қол қойдым. Фирманың әнді мана дыққат қылған е. 22-де фирма басқан фирма печати білән қолыны, я болмаса хотя бы қолыны болды. Бейді біздіңке 23-24-те әнде жүк түшеген. Мұндағы мен числасы білән қойып әміне шығырып әді. Әнде бұның шықтал.
Birini men özüm ip kalma, birini bizning firmaga o'tkazdim. Özümde ip qalgan bundaq dokumentni 28 kunning ichida saqlashim kerak. Nimaga deysanglar, kontorga chiqib qolsa, gapirqlarda hamma dokumentlarni taxograf bilan selishtirdi. Shu 28 kungacha taxografning mangan, qayda yapgan, qayda ochgan mamlakatning taxografini tekshirib, previshение shildigi qandaq shildigi, maya qaraydi, o'zi bisilgan jukmi qandaq bisilgan, shuni qarab bilgini bo'ldi. Shuning uchun buni birini o'zimga ip qildim. Assalomu alaykum, men bir xizmat qarindoshlar. Mana sizlar o'zinglar ko'rdinglar. Bugun shuk basqanni bir qandan qandaq bog'lab, tatib, yo'lda qandaq chiqib ketganini va qandaq ip bugun chekinimizni, dokumentlarni ham ko'rsatib o'tib ketdim. Endi bo'lsa men yo'limni davomlashtiraveray. Keyingi videolargacha sog' salomat bo'laylik. Oygacha ko'ringlar uchun ko'pdan ko'p sizlarga rahmat.